O'g'lim, kel Lego o'ynaylik, yo'q dedi, o'ynagim kelmayapti. Kel, Lego o'ynaylik, yo'q dedi, o'ynagim kelmayapti. Kel dedim senga. Xo'p. Men bilan majburlikdan Lego o'ynayapti. Xuddi menga kerak deydi. Jahlim chiqib ketdi. Keyin so'radim o'zidan. Xo'p dedim. Nima o'ynasak bo'ladi san bilan? Telefoningizni olingda, App Store'dan Minecraft скачать qiling dedi. Minecraft установка qildim telefonimga. Endi nima qilamiz, o'g'lim desam, Wi-Fi'dan kiring, mani uyimda o'ynaymiz. Stop. Xo'p, Wi-Fi'dan kirdim. Rostdan ana uyiga taklif qildi. Telefondagi uyiga kirdim. 3 этаж uy qurilgan. Подвал da nimasi bor, bilyardlari bor, o'rtada divan, televizorlar, tomda basseyn qilib qo'ygan. Архитектурно hammasi to'g'ri hisob-kitob qilingan, o'zi qurgan. Ammo unga Lego o'ynaylik. Svaka, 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 svaka.